Chef. Ama kimi rasmlarini ilib qo'yishdi. Bul o'zi xohlagan ishini qilyapti, do'konni ochdir. Ha, men tushunmadim, ha? Nimani tushunmadingiz? Nima? Endi tushundingmi? Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Oqa qop-qop tur. Brat, uqa men bor, uzr, ukam sizga nito muomila qilib qo'yibdi, sizga uje paragon ketib qolgan, mol konteynerlik edi. Sizga nima xizmat ko'rsatsam bo'ladi, aka? Ularga ana normalni bo'la gaplashsa, qanaqa mollaring keldi? Aka jonim, bizga finkeli, oyoq kiyimli, xullas brat uqa sizga o'xshagan kuchinskiy bolalarning kiyimlari kelgan. Agar sizni bolalaringiz sizni nomingizdan keladigan bo'lsa, chiroyli naqdi qilib beramiz. Men tushunmadim. Qanaqa arzon qilib berasan? 20% dan 30%gacha skitik qilib berasan, tushundingmi? Uzr, uzr, aka, men bor. Uzr, aka.